Qani olib kelinglar, mana boshlarni akalar O'zbekistonda yangilik. Bug'doyni olasiz, yemga sekin aralashtirib sepasiz. Undan keyin qaranglar. Yemni olasiz, yana sekin ichiga solishni boshlaysiz. Bu ham hech narsa emas. Shuni kepayni olamiz, akalar. Kepayni olib turib ichiga solamiz. Mana maza qilib oladi buni mol qo'y yegandan keyin. Bu ham hech narsa emas. Bunga qo'shimchasiga mashina qilib suvni solib berasiz. Sababi bu suvni solib bersangiz, mol qo'y haqiqatan duo qilib oladi. Mol qo'y boqish oson bo'lib ketdi, akalar. Mana sizlarga yangilik. Bu ya'ni yem aralashtiradigan mishalkamiz bo'ladi. Buni 1 tonnaligi. Hovlichilarga 7-8 kiloliklari bor. Hovlichilarga boshqa kichkinasi bor. Akalar, mana yangilikni qaranglar. Mana yangilikni. Endi ukalarimiz to'g'risi so'kadi. Men endi mashina to'kmasam bo'lmaydi. Xohlasalaring so'kinglar, xohlasalaring so'kmanglar. Mana sizlarga yangilikni zo'r akalar. Akalar, narxlar arzon, pastki raqamlarga aloqa chiqasizlar. Bizda asosiy drabilkalar bor. Kamerachimiz keling. Qaranglar mana chempion laqabligi, universal xullas 3 million. Hop, 2 million 600 ming, 2 million 300 ming, 1 million 700 ming so'm mana kamerachimiz aytib o'rayapti. Va undan tashqari bu yerda 10 milliongacha, ya'ni 3 fazaliklar. Granulalar bor. Granulalar nech puldan edi? 8 milliondan 22 milliongacha. 8 milliondan 22 milliongacha. Va undan tashqari deku deyiladi, ya'ni donni bunday qilib un qilib beradigan apparatlarimiz hamma yo'q bor. Va undan tashqari akalar, drabilka sohasi nimaki zarur bo'lsa, pastki raqamlarga aloqa chiqarib olasizlar. To'g'risi, gapimni qaytaryapti. Bunaqa tez gapirib, tez repetitsiya qilib nima hansilaysan deysizlar. Akalar, oson emas. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Like, kommentariyada bizga yangi o'z podsiyasini bosib qo'ying. Shu yetadi. Kommentariy yozib qo'ysiz, xursand bo'lamiz. Shu changanimizga like bosib qo'ying.